بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نسيرتنا hijratning birinchi yili ramazon oyida rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shomdan qurashni karvoni kelayotganligi xabar yetib keldi bu karvonning boshlig'i abu jahl edi unda 300 ta kishi bor edi rasululloh ularni yani ana shu karvonning yo'lini to'sishlik uchun hamza abdumuttolib boshligidagi 30 ta kishi banu zumra qabilasini yeriga yetganida banu zumrani sayyidi majid ibn amir odam chiqdi-da, karvon bilan Hamza ibn Abdul Muttolib qo'shnin o'rtasiga turib olib bizni yerimizda urush bo'lmaydi dedi shunday qilib hamza majdid ibn amirni qilgan ish tufayli karvonga hech narsa qila olmadi, karvon eso ketib qoldi mana shu yili shavbal oyida payg'ambarimiz o'zini amakisini o'g'li ubayd ibn ibn Abdul Muttolibni boshligida kichkinagina qo'shin tayyorladi hamda ularni abu sofiyon boshligida kelayotgan boshqa karvonni to'sishlikka chiqardi e'tibor bersak payg'ambarimiz birinchi chiqargan sariyalariga faqat o'zini qarindoshlarini boshliq qilgan sabab karrom qurayshniki payg'ambarimizni qarindoshlari ham qurayshda boshqa qabilalar bilib qo'ysin deb payg'ambarimiz bu bir qabila bilan ikkinchi qabila o'rtasida bo'lgan urush emas din bilan din haq bilan botil o'rtasida bo'lar ekan. odamlar shuni tushunish kerak edi shuning uchun bayroqni payg'ambarimiz faqat o'zini qarindoshlarini qo'liga berdi ubayhoini qo'shini muhojirlardan iborat 60 kishi edi abu Sufyon ubaydani kelishidan xabardor bo'lib kamonchilarni tayyorlab turgan edi ular kelgan paytda kamonchilar otib ubaydani qo'shinini qaytarib turdi karvon yana o'tib ketdi hech narsa qilisha olmadi undan keyingi zilqada oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yigirma kishilik qo'shinga Sa'd sadi abi Waqqosni amir qilib chiqardi. ular harir degan mintaqaga piyoda yetib borguncha karvon o'tib ketgan edi karvon yana hech narsa qilisha olmadi keyingi zulqada zulhijja va muharram oylari urush harom qilingan oylar bo'lganligi uchun payg'ambarimiz qo'shin chiqarmadi chunki bu uyda urush oruş, qilishlik harom hisoblanadi shu vaqtda ana shu hijratning birinchi yilida qurashning eng katta saidlaridan bo'lgan valid ibn mug'ira vafot qildi xolid ibn validni otasi alloh Allah, taolo qur'onda arablarni ana shu mushrik arablarni tilida shunday deydi payg'ambarimizga qur'on nozil bo'ldi Allohdan kitob keldi desa arablar aytishdiki shu dedi, arablar ichidagi eng ulug' insonlardan ikkitasi urva ibn masud as saqfiy Toyifda, valid ibn Mughira Makka da. mana shunaqa buyuk ikkita odamimiz turganida qur'on yoki Allohning kitobi deyishdi işte, shu yetim muhammadga tushadimi deyishdi işte. bu valid ibn Mughira va ulo ibn Mas'ud arablarning eng katta kishilaridan edi alloh taolo qur'onda aytadi: "Va qalu law nuzila hadha al-Qur'anu al-qaryatayn ala rajulin min azim." Ya'ni ular bu qur'on ikki qishloqning birida bo'lgan ulug' odamga nozil qilinganda edi eded dedilar ya'ni jahiliyat davrida arablarning eng ulug' kishilaridan edi ana shu ibn Mughira vafot qildi hijratning 2 yili safar oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam abvo g'azotiga o'zi chiqdi sariya bilan g'azotni farqi rasululloh o'zi qatnashgan jang g'azob deyiladi rasululloh qatnashmasdan chiqargan qo'shin sariya deyiladi birinchi abvo g'azotida payg'ambarimiz o'zi qatnashdi banu zumraga yerga yetganida banu zumra sayyidlaridan Vahshi ibn Amr karvon bilan payg'ambarimiz o'rtasida turib sulh tuzishlikka ana shu banu zuhra banu zumra qabilasi bilan sulh tuzishlikka talab qildi payg'ambarimiz birinchi marta mushriklar bilan banu zumra qabilasi bilan tinchlik sulhiga imzo chekdi safardan keyin robi avval oyida payg'ambarimiz buvo g'azotiga chiqdi ikki yuzta otliq kishi bilan birinchi marta ikki yuzta otliq qo'shin to'plandi qurashni shomdan kelayotgan karvoni ikki yarim mingta tuyadan iborat edi boshlig'i uma halafedi yuzta qo'riqchisi bor edi lekin karvon qochib ketishlikka muvaffaq bo'ldi keyingisi ashira g'azoti jumadul avval oyida qurash karvoni yo'lini to'sgani chiqishdi bano mudlis yerlariga yetganida ana shu qabilaning saidlari oraga tushdi yana jang bo'lmadi ashira g'azoti payg'ambarimiz bir oy turib ana shu Banu mudlish yerlarida qaytib kelganida madinaga kirz ibni jabir fihriy madinani tashqarisidagi dehqonlarga madinaga kelib hujum qildi bir qancha dehqonlarni o'ldirib mevalarda de xurmolarda olib qochib ketdi birinchi bo'lib bu xabar payg'ambarimizga yetib kelganda yolg'iz o'zi otda minib ana shularning orqasidan quvib chiqdi payg'ambarimizni chiqib ketganligini eshitgan sahobalar tezlik bilan yig'ilishdida kiri jabir fihriyni quvib borishdi u qochib ketishlikka muvaffaq bo'ldi badr g'azotidan avval sodir bo'lgan oxirgi sariya abdulloh ibn jahsh sariyasi abdulloh ibn jahshga payg'ambarimiz 7 ta muhojirni jamlab ularga boshliq qilib abdulloh ibn jahshni tayinladida qo'liga maktub berdi ye abdulloh mano xatni ikki yo'l yurganingizdan keyin o'qiysizlar dedi o'qiganingizdan keyin hech kimni majbur qilmang dedi bu sakkizta muhojir madinadan chiqib ikki kun yurganidan keyin xatni ochganida payg'ambarimiz sollallohu <laughs> alayhi vasallam qurash karvonini topishsa undan o'lja olishni imkoniyati bo'lsa o'lja olinglar sahobalarni majbur qilmang dedi xatni o'qib de, berganida qolgan yettita hamroh ham rozi bo'lishdi karvonni kelishligidan xabar topib yo'lda turishar ekan bu sakkizta sahoba sadi abuvaqqos bilan g'azvonni bitta tuyani almashib minib ketishgan kambag'alchilik shu darajada bo'lgan tuya qochib ketdida haligi tuyani tutgan ikkia sahoba ketdi oltitasi qoldi oltitasi poylab turdi karvon kelayotganligini ko'rib pistirma bilan turishganida bu karvonga hujum qiladigan kuni rajab oyini oxirgi kuni edi rajab oyi urush qilish mumkin bo'lmagan oy rajab oyini oxirgi kunida turib bu sahobalar rajab oyi chiqib ketdi endi urushsak bo'laveradi degan kayfiyatda turishdi lekin rajab oyi chiqmagan edi bu oltita sahoba karvonga hujum qilishdi karvondagi odamlar qochib ketdi karvonni boshlig'i Amr al hadramiyni o'ldirishdi hakam ibn hayson va usmon ibn abdullohni asr olishdi qarang yigirmata o'ttizta oltmishta ikki yuzta odam hech narsa qilolmadi bundan burungi karvonlarda lekin ollohni taqdiri oltita odam butun bir karvonni asr qilib olib qo'yishdi lekin mushkuli nimada rajab oyida bo bu narsadan xabari yo'q islomda birinchi maqtul birinchi asir birinchi g'animalar keldi lekin mushkullar rajab oyida bo'ldi payg'ambarimizni oldiga kelishib g'animalarni berganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam olmadi qanday qilib rajab oyida harom oyda jang qilasizlar bu to'rt oyda jang qilishlik hatto mushrik arablar uchun ham harom narsa edi juda katta narsa hisoblanadi ayb hisoblanadi qurash madina işte. elchi yuborishdi ey muhammad shahrul haromni o'zingga halol qilib oldingmi Ki Nimaga qon to'kib urush qilding deganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam elchilarga aytdkilarki yo'q bu ish xato bo'ldi rajab oyi chiqib ketdi deb o'ylashibdi biz uzr so'raymiz." dedi. asrlarni qatarib edi ikkita odamni deganida payg'ambarimiz yo'q dedi ibn bilan Sa'd utubagonbilanqos hali kelmagan edi ular qaytib kelsin shunda beraman dedi shunda arablar mushriklar butun arab qabilalari o'rtasida musulmonlar shahrul haromni o'zlariga halol qilib oldigan degan gap tarqatishdi o'zlarini qilgan gunohi katta lekin musulmonlarni mana shu qilgan ishini kattaroq deganda alloh taolo qur'onda oyat nozil qildi sizdan shahri harom urush harom bo'lgan oyda jang qilish haqida so'raydilar ayting u oyda jang qilish katta gunohdir ollohning yo'lidan to'sish unga ishonmaslik va masidil haromdan ya'ni makkadan to'sish va undan ahillarni quvib chiqarish alloh nazlida ulug'roq gunohdir fitna aldash o'ldirishdan da kattaroq gunohdir bular shahril haromda bilmasdan gunoh qilib qo'ygan bo'lsa sizlarni qilgan ishinglar bundan kattaroq haq dinni to'sdinglar da tug'ilganlarni yurtidan haydab chiqardinglar bu fitna edi fitna odam o'ldirishidan ko'ra qattiqroq edi. mana shu vaqtda bo'lgan ishlardan qiblani o'zgarishligi rasululloh Makka da turgan paytida o'zi asli qibla mtomga qarab bo'lgan teskari bo'lgan Makka da. Makka da payg'ambarimiz turganida Alloh taolo payg'ambarimizga Baytul maqdisga qarab namoz o'qing deb buyurgan edi payg'ambarimiz kabaga qarab namoz o'qishni yaxshi ko'rar edi shuning uchun nima qilardi baytul mahdisga qarab turardi kaba o'rtada bo'lishiga harakat <laughs> qilardi ya'ni kabani orqa tomoniga shunday turardiki oldida ham kabatulo ham uni orqasida baytil mahdis bo'lardi endi madinaga ko'chib borganidan keyin kaba janubda qolib ketdi baytul mahdis shimolda rasululloh namozga tursa kaba qada bo'lib qolyapti shunda payg'ambarimiz alayhialotu vasallam osmonga qarab qarab qo'yadi namozda yoki ko'chada rasululloh osmonga qarab qo'yardi ya'ni, yani, yani qibla baytullohga makkaga e burib berilsa edi degan rag'bat bor edi hali payg'ambarimiz duo qilmagdi payg'ambarimiz madinaga ko'chib borib o'n olti yoki o'n yetti oy yashaganlaridan keyin ibn kasl keltiradi banu salama yeridagi masjidda peshin yoki asr namozi deyiladi to'rt rakatli namozni ikkinchi rakatda turganida olloh taolodan yuzingizni masjidil haromga buring degan oyat nozil bo'ldi shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam orqasida turgan kabatullohga ka, yuzini burib ikki rakat namozda qarab boshlab to'rt ikki rakatini qolgan ikki rakatini masjidil haromga qarab tugatdi mana shunday qilib qibla o'zgardi tabubila olloh taolo aytdi goho yuzingiz samoda kezganini ko'ramiz bas albatta biz sizni o'zingiz rozi bo'lgan qiblaga buramiz yuzingizni masjidil harom makka tomoniga buring mana shu oyat bilan kaba siz bilan biz uchun qibla bo'ldi endi bu ish yahudlarga albatta yoqmas edi chunki yahudlarni qiblasi bo'lgan Baytul Maqdisga qarab payg'ambarimiz namoz o'qirmidi shu bilan faxrlanishar edi endi baytullohga burilib qolgandan keyin yahudlar nima bu bu dinmi bu o'yinmi bu xohlasa qiblasi bu yoqqa buradi xohlasa bu yoqqa buradi deb shunday bir gap tarqatganida alloh taolo keyingi oyatlarni nozil qildi odamlardan aqlsizlari ular musulmonlarni ilgari qaragan qiblalaridan qanday narsa yuz o'girtirdi deydilar ayting mashriq ham mag'rib ham allohnikidir u o'zi xohlagan kishilarni haq yo'lga hidoyat qiladi alloh taolo aytadi yuzlaringizni mashriq va mag'rib tomoniga buraverishingiz yaxshilik emas balki Allohga, oxirat kuniga farishtalarg kitoblarga iymon keltirishlik işte. mana shu yilda ikkinchi yili hijratning ikkinchi yili Sha'von oyida ramazon oyida ro'za tutishlik farzligi haqida oyat nozil bo'ldi astaubillahey mo'minlar taqvoli kishilar bo'lishingiz uchun sizlardan ilgari o'tganlarga farz qilingani kabi sizlarga ham sanoqli kunlarda ro'za tutish farz qilinadi bu ishlar badr g'azotigacha bo'lgan ishlar di badr g'azoti alloh taolo bu g'azot haqida yamal furqon taqal yamaltaqlama ikki jamoat uchrashgan hamda haq bilan botilni ajratgan furqon kunine nomlagan islom tarixida juda ko'p sariyalar janglar g'azotlar bo'lgan lekin eng ulug'i shubhasiz badr g'azoti deb ataladi ikkinchi yil hijratning ikkinchi yili ramazon oyida eng katta g'azot islom tarixidagi badr g'azoti sodir bo'ldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shomdan qurash karvoni kelayotganligi xabari keldi bu karvonda mingta tuya bor edi uni bor yo'g'i o'ttiz qirqta kishi qo'r'lab kelayotgan edi boshlig'i abu sufyon edi alloh taoloni taqdiri qaranglar bundan burungi hamma karvonlar qaysidir boyni qaysidir savdogarni karvoni edi lekin badr g'azo badrda bo'lgan mana shu karvon qurash savdogarlarini hammasini moli bor edi ya'ni bu karvonni himoya qilishlikka hammasining talabdorligi bor edi karvonni xabari kelishi bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam karvonni yo'lini to'sgani o'zi chiqmoqchi ekanligini ma'lum qildi hamda sahobalarga kim xohlasa chiqsin men bilan dedi majburiy qilmadi alloh "Kama robbuka min baytika bil haqq" aytadiparvardigoringiz haqq hukm bilan sizni uyingizdan jangohga chiqarganga o'xshaydi ya'ni odamlar payg'ambarimiz o'zi chiqdi deyapti yo'q alloh taolo bu jangda alloh taolo o'zi tartibga keltiryapti payg'ambarimiz bilan 314 ta yuz chiqdi. Usmon ibn chiqdi ham chiqmoqchi bo'ldi payg'ambarimizni kuyov bolasi lekin Ruqoyya payg'ambarimizning qizi Ruqoyya roziyallohu anho bemor bo'lganligidan rasululloh siz ruqoyani oldida o'tiring dedi Usmon ibn shuning uchun Badr g'azotiga bad Shu vaqtda payg'ambarimiz jangi e, karvonni payg'ambarimiz karvonni to'sgani chiqib ketayotgan paytda makkada bir ish sodir bo'ldi makkada <laughs> bir sodir bo'ldi bu shuki payg'ambarimizni ammasi otika ibin abdul muttolib tush ko'rdi tushida bir odam bir vodiydan turib makkaga qarab ya qumu ila fi thalas. dedi. Ya'ni ey xiyonatkorlar 3 kunda qirilib o'lasan hammen dedi 3 kunda halok bo'lasizlar dedi. <laughs> tushda bo'lyapti keyin haligi kishi makkaga yaqin joyga keldida yana hali gapini qaytardi ya g'odrin qumu ila fi uch kunda qirilasizlar dedi ey xiyonatkorlar so'ngra abu qubays tog'iga kabaga yaqin bo'lgan toqqa chiqib turib bitta toshni oldida makka tarafga qarab otdi hali tosh uchib ketar ekan mayda mayda bo'laklarga bo'lib hamma makkadagi uylarga bittadan kirib ketdi ertalab otiga o'rnidan turib qo'rqib ketibtishidan hamda o'zini inisi abbos ibn abdumutolibga menda tush ko'rdim dedi deganida de, bu tushingizni hech kimga aytmang dedi de dedida de, o'zi chiqib turib validib utbaga aytdi do'sti menda tush bo'ldi birovga aytmagan validibn utba borib otasi ubaa aytdi Xolos butun makiaga tarqab ketdi O'zingizni yani ichingizda turmagan sir qanday qilib birodar tursin yana deng u sir oshkor bo'lsa sizga ziyon sizga ziyon bo'lishi mumkin bo'lgan narsani siz aytib o'rganingizdan keyin unga ziyoni bo'lmaydigan odam <laughs> nimaga aytmasin xullas <laughs> makkaga tarqab <laughs> ketdi abbos ertasi kuni chiqib kabani tavob qilayotgundi abu jahl o'tirgan bir majlis bor edi kabani oldida tavob qilayotganida abu jahl abbosga ya abo fazil dedi tavofingni tugatsang dedi bizni oldimizga kel gap boredi abbos hech narsadan xabari yo'q bu tushni hech kim eshitmagandek tavob qilib kelib o'tirdi abu jahl aytdiki yaalo fazil dedi bu qarab tursak abdul muttolibdan payg'ambarlar ko'payib qolibdimi dedi nima deyapsan degadi ichinglarda erkaklardan payg'ambar chiqdi degadi indamogadik endi ayollar payg'ambar bo'lib dedi endi ayollardan nabiy chiqyaptimi dedi nima deyapsan degdi otkani tushini aytib berdi abbos harcho bu narsani yo'qligiga yolg'onligiga yol bir tirishib urinib harakat qilmasin lekin xabar tarqab bo'lgan edi shunda abu jahl aytdiki ey abbos dedi agar dedi 3 kundan keyin biror ish sodir bo'lmasa arab qabilalarini orasida arab urug'larini orasida Banu abdul muttolib urug'i eng yolg'onchi urug' deb yozib qo'yamizi shu gap bilan gap tugadi abbos uyga kelganida Banu Abdul abdulmuttolibni ayollari yig'ilib abbosni malomat qilishdi qanday qilib biz urug'imizga shunday bir jur'at qilib yomon gapni gapirsa indamay turding indamay turaverdingmi deb malomat qilishguvdi ayollari qarang agar uch kundan keyin dedi abbos biror ish sodir bo'lmasa abu jahl menga biror narsa demoqchi bo'lsa albatta uni uraman agar menga yolg'onchi ekansizlar deb aytaman desa uraman deb niyat qilib assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh